Assalomu alaykum pritsep ishqibozlari. Navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz razmeri eni 180, uzunligi 380. Bu pritsepimiz mini traktor uchun tayyorlandi. O'ngga chapga ag'diradigan variantidan. Pritsepimizda balonlari 15, Lasetti'ning baloni. Stupitsa diskasi 20 tur bo'lganiki. Balonlarimiz holati yaxshi, sostenasi tiniq. Resollarimiz traktor pritsepni resollaridan. Silindrlarimiz katta silindr, katta pritsep silindrlaridan qo'yilgan. Broy trubadan o'slari. Pritsepimizda silindr shlankalari, elektr chiroqlari, hammasi montajlari 100% tayyor bo'ldi. Pritsepimiz ishga tayyor holatda. Bu pritsepimiz bortlari to'g'rilasi ham ochilib olinadi. Ranglari ham traktor rangiga moslab sepildi. Pritsepga 1dan 10 gacha baho berib, kommentariyaga yozib qo'yaverasizlar. Pritsepimiz narxi 16 million so'mga tayyor bo'ldi. O'zbekiston barcha viloyatdan zakaz qabul qilib, zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, podpiska bosib qo'yasizlar. Hammaga omad. Charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.